Ko'ziga yosh to'lgan odamni ko'rsam, dadajon deb kulganda nabiramni ko'rsam, armonim yo'q edi bir ko'rib olsam. Dadajonim, nurli iymonim, sizni eslayman. Deydilar shum yetim, onasiz yetim, emishki gul yetim, otasiz yetim. Menichi, suratingiz ko'rsam uvushar etim. Dadajonim, pokiza vijdonim, sizni eslayman. Eslayman zor bo'lib, diydam qotib qolgan ko'zimdan oqmas sira yosh. Meni ovutolmas siz kabi na do'st, na bir qarindosh. Quchganim siz emas, qabrdagi sovuq tosh. Dadajonim, mangu armonim, ne'matjonim, sizni eslayman. Yomg'ir yog'ar, yog'ar qor, qor tagida qabr bor. Shu qabrning ichida men sho'rlikning otam bor. Ustim butun, qornim to'q, oilamni tengi yo'q. Bolalarim mendan sho'x, faqat meni otam yo'q. Hamon g'arib boshgina, otam o'tdi yoshgina. Oilamiz ustini yig'lab eslaymiz uni. Yuragimda alam cho'q, oramizda otam yo'q. O'taverar umrlar, ko'payadi qabrlar. Taqdiring bo'lgach hal, ajal keladi dangal. Kelar, ko'ngling bo'lsin to'q, qandoq qilay otam va onam yo'q. Yo Alloh, iloj bo'lsa ota oshin oshasin. Yo Alloh, iloj bo'lsa onam yoshin yashasin. O'lim haq, iloj yo'q, umr nishon, ajal o'q. Kimda ota, kimda esa ona yo'q. Otadur, onadur bizlarga panoh, og'ritsak dilini eng og'ir gunoh. Onalar fayzlik har bir xonadon, gul bo'lsa farzandi otadur bog'bon. Yolg'iz murabbiyim sizsiz yagona, madhingiz nechun kuylamay, toki jonim bor, otajon, azizam ona. Eh, ota-onalar haqida gapirishga juda ustamiz. Faqat men emas, siz ham. Lekin tiriklik chog'ida qadriga yetmaymiz, o'tib ketgandan keyin dod deb qolamiz. Ruhlarni shod qilmoq bo'lib qo'ylar so'yamiz, el yurtga osh tarqatamiz. Aslida-chi, aslida marhum yoki marhumaga borib tegadigan savob ikki kalima Qur'on, duo va amali solihlarimiz ekan. Bir kambag'al yigit boyvuchchi do'stini onasi o'lmidan so'ng qilayotgan xayr-ehsonlarini ko'rib shunday degan ekan: "Eh do'stim, sen onang o'lganida yozding dasturxon, dasturxon atrofida seni onangga tiriklik chog'ida salom bermagan kazo, kazo mehmon. Sen tilovat qilmading, sen uchun domla mullalar o'qidilar Qur'on. Dasturxonda hamma narsa namoyon, qazi, qarta, patir, shirmoy non, magiz bodom u pista. Eh nomard, sen o'g'il bo'lib qila oldingmi mehmon onajoningni tiriklik chog'ida loaqal bir marta. Tirikligida qilmading shod, o'tib ketdi, endi yig'lama, eshitmaydi, ko'tarma faryod. Ranging sarg'aytirib bo'lma misli xas. Tiriklik chog'ida yo'qlab hol so'rsang shuni o'zi bas. O'tib ketganlarni ruhlarini shod qilmoqlik, tiriklarni qadrlariga yetmoqlik biz o'g'il qizlar uchun ham farz, ham qarz.